Yo'q, opajon. Ya, eshikni ochishingiz qiyin. Tez yuring, o'zbekcha ovqat qilamiz bugun. O'g'limni egasi bo'lmoqchi bo'lsang, avval mani imtihonimdan o'tasan.